Mana hozir men Baltimore, Marylanddaman. Bu yerda Oasis Uzbek restoran. Mana vazitsilar ham kelib turadi o'zimizani. Oasis Uzbek Kebab House. Ya bu reytingi 4.7 yulduz. 441 odam ovoz bergan. Unaqa xalam balam emas, seriozniy joy. Endi hozir bizni yopilish payti bo'ldi. Unaqa odam ham kam bo'ldi. Просто endi. Xo'sh, 11 dan ertalab 10 kechasigacha ishlayotgan. A, oddiy kuni 11 dan 9 pm. Mana ruxsat oldim. Da, mana shunaqa mana. Salat. Mana shish kebob azil. Lamb kebob. A, xo'sh, mana menyuda. Mana misol uchun kebob mana bo'limida. Bu yerdachi mana. Mana 9, 10, mana mana shunaqalar. Bu bo'xol ekan-da. Ha. Tanishlar uchun mana bundoq qilsa tiniq ko'rinadi. Ha, buni endi shunday aniqa zoom qilib ko'rsa bo'ladi. Mana men hozir kelib oldim. Osh, 4 samsa juda ham priyemlimi, yaxshi baholi. $34. Osh delivery minimum $100, где-то 15 milsdan oshsa-chi $30 yana qo'shimcha endi ovora haqida, o'sha yo'l kira haqqi. Yanaqa agar 15 milsdan yaqin bo'lsa, yaqinroq joy bo'lsa, u tekinga o'sha qachon $100 bo'lish kerak zakaz. Ha, obязательно emas $100 bo'lishi. O'zimizdan ayron, tarxun, dushes, yoshli deyish yurgan. Ha, уже restoran yopilyapti o'shanga. Mana shunaqa ishlar. Aha, qilib bu videoni yakunlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar. Keyingi videolarda xabarlashguncha. Yaxshi ketdi, yuringlar.